biz doim ko'rganmiz. Ba'zida biz hech kim bo'lmasak ham bizga ham shu munosabatda bo'lishadi. Deylik biror bir masjid tahoratxonaga borib qolsak, tahorat qilmoqchi bo'lgan yigitlar navbat kutib tursa, ahli ilmlarni ko'rsa, yoshi ulug'lar insonlarni ko'rsa, o'zini navbatini beradi. To'g'rimi? Hojdada o'tiring, tahorat qiling deydi. Biz yoshmiz, biroz kutsak hech narsa qilmaydi, siz kutib qolmang deydi. U hojatxonaga kirish bo'lsin. Yoki bo'lmasa bir taom olyapsiz, navbatda turibsiz, yoshi ulug' inson turibdi. Yoki bir ayol turibdi bolasi bilan, nima qilamiz? Darrov navbatimizni beramiz. Qayerdan oldik buni? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kattalarni hurmat qilmagan, kichkinalarga izzat ko'rsatmagan mendan emas dedilar. Sunnatdan oldik biz. Mana sunnat bizni farosatli insonga aylantirdi. Shariat dinga amal qilishlik insonni obro'lantiradi. Uzoqlashsa esa u boy bo'ladimi, olim bo'ladimi, uni obro'sini to'kaveradi. Ana shu narsa alhamdulillah bizning xalqimizda bor. Mana shuni ham farzandlarimizga o'rgataylik.